Assalomu alaykum, begonamiz biznesiga qiziquvchilar. Kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun 17-iyun 2022-yil. Mana 90 kvadratli bir aktrimizda begonamiz tayyor bo'ldi. Chuvancha ajratish jarayonini boshladik. Mana sizlarga tayyor holatini ko'rsatib o'taman. Mana shu tayyor holati, mana begonamizning sifati toza, sifatli mayin yegan. Xuddi shunaqa begonamizning sifatli toza chiqqandan keyin chuvanchani ajratib, bemalol namligini pasaytirib, ilab sotuvga chiqarishingiz mumkin. Begonamizning sifati mayin holatga kelgan. Endi buni bemalol chuvanchani ajratishimiz mumkin. Chuvanchani ajratishdan oldin shunaqa beshlikda bir marta chop forsanglar yaxshi bo'ladi. Ham namlik pasayadi, ham tagida chuvanchalar yig'ilib qolgan tepaga chiqib aralashib chuvanchani ajratib olishingiz oson bo'ladi. Chopilgandek xuddi shu holatga keladi. Chuvanchani ajratishdan oldin 10 kun bularga suv bermaysiz. Namlik qochib chuvanchani pastga qarab tushadi. Chala yegan begonamizlar bo'lsa yeb toza 100% begonamizga aylantirgandan keyin 10 kundan keyin 11-chi kuni xorasangiz ustiga yaxshi qo'yib yangi go'ng solib ajratishingiz mumkin. Xorasangiz shundoqcha ham go'ng solib ajratsangiz bo'ladi. 10 kun suv bermangizdan keyin chuvanchalar suvsiz och qolib oziqa qidirada suv qidirib har xil joyga ko'chishi mumkin. Shuning uchun siz yaxshi qo'yganingizdan keyin sirasi yangi go'ngi hidiga, yangi oziqani hidiga namlik kuchligidan tez chiqib oladi. Shunaqa sifatli begonamiz chiqarish uchun o'ziga yarasha texnologiyalari bor. Qiziqqanlar bemalol hamkorlikka taklif qilamiz. Siz ham shunaqa sifatli begonamiz chiqarmoqchi bo'lsangiz, sifatli chuvanchalar taklif qilamiz. Har qanaqa sir asrorlarni o'rgatamiz. Mana chuvanchalarimiz kichrayib, och qolib ketgan. Yangi oziqa bermaganimiz uchun buni ajratib yangi oziqa tashlasak tez katta bo'lib ketadi. Hammasi kichrayib o'zib ketgan. Ko'pchilik yangi boshlovchilar savol bo'ladi. Chuvanchang o'zib ketyapti, chuvanchangdan katta bo'lmayapti deb. Shu och qolgandan keyin chuvanchani o'zadi. O'zini yog'i bo'ladi. Yog'i erib vaznini yo'qotadi. Eng sifatli begonamiz 5-6 oyda tayyor bo'ladi. 20 santimetr boshi solganmiz. Bugundan keyin 2 marta ustidan 10 santimetrdan oziqqa berdik. Hozir jami 40 santimetr shakda begonamiz tayyor. Chuvanchani yeganini hisobiga pasaygan. Jami 40 santimetr solgan bo'lsak ham yeganini hisobidan zichlashib pirslanib 30 santimetrga aylanib qolgan. Buni bemalol ilab sotuvga chiqarishimiz mumkin. Begonamiz sezoni ham boshlanishiga oz qoldi. Avgust sentyabrdan o'zi sezon boshlanadi. Shungacha biz chuvanchani ajratib ilab tayyor qilib kelsak klientlarga, ikkinchilarga, parnikchilarga bemalol sotib olishimiz mumkin.
Eng asosiysi toza yeganiga e'tibor bering. Chala yesa vegan bo'lsangiz sifatsiz chiqadi. Haqiqiy sifatli begumimiz shu holatda bo'ladi. Qop-qora. Granula holatida. Qiziqqanlar hamkorlik taklif qilamiz. Biz bilan o'z biznesingizni boshlang. Xayr, salomat bo'ling.